kanalda odam ko'paygani sari aqllilarning ham soni ko'payib ketar ekan. Yaqinda bitta bola ikkita videomga bir xil kommentariy qoldiribdi. Nima anaqalik yosh bolalik video qolsa masalan jiddiyroq bo'lsangiz bo'lmaydi nima deydi. Odamlar ham ajoyib to'g'ri. Hey yo hamiga hay assalomu alaykum lib kanalga xush kelibsizlar. Tanjoningizlar som o'rtoqlar charchamayapsizlarmi? Xonadonlar tinchmi hammalarda? Opomizlar. Kanalda ozgina zastoy bo'lib qoldi. Oxir payt ozgina videolarga ulgurolmay qolaman. Inshaalloh uzog'i borsa bir maylagacha shunaqa bir haftada bittadan video chiqarib turaman. Undan keyin yana xudo xolasa ko'paytirib olamiz videolarni. Beginner masalasi keladigan bo'lsa, beginner 8-yunitda to'xtab qoluvdi. Beginnerlardan o'sha mavzuni kutib qolganlardan ham uzr so'rayman. Me'mor uzr, to'g'risi ishim normalligini ko'payib qoldi. Oilaviy ishlar, bundan tashqari o'zimni o'qishlarim, o'shaning uchun ozgina vaqt ajrata olmayapman. Inshaalloh maydan keyin yana xudo xolasa udar beramiz. Bugungi mavzuga keladigan bo'lsak, bugun sizlar bilan past perfect ko'rib chiqamiz. Past perfect o'zi nima, qachon ishlatiladi, uni testda kelishi, testda kelishki, testda mana hollarda keladi demayman, oxirida test beraman. Tushunganingizlar bo'yicha test ishlab, xatoylarni bilib olsangiz bo'ladi. Va xullas past perfect to'g'risida xudo xolasa zo'r ma'lumotga ega bo'lasizlar. Video sizlarga yoqsa iltimos like bilan pozitsiyaga qilinglar. Ubu savolingizlar bo'lsa, bemalol kommentariyda qoldirsangiz bo'ladi. Oxirgi payt to'g'risi kommentariyalarga ham juda aktivni javob bera olmayman, lekin har yakshanba o'tirib imkon qadar maksimum darajada javob berishga harakat qilaman. Bitta narsani bilinglar, kommentariyalarga agar mabodo javob bormagan bo'lsa, YouTube shunaqa ishlaydiki, mana yangi kelayotgan kommentariyalar, mana videoning tagiga kelib tushgan kommentariyalar menga ko'rinadi. Bir xil kommentariyani, kommentariyani ichida men javob yozib, o'shani ichida menga yana savol berganlarniki menga uvidamleniyada keladi, lekin YouTube studiyada ishlayotganimda menga u narsa ko'rinmaydi. O'shaning uchun bu meni qo'limdagi narsa emas. Iltimos, shunaqalarga agar javob bera olmay qolsam, to'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. No, bu videoga nimaki savolingiz bo'lsa, javob savolingiz bo'lsa bersanglar, xudo xolasa javob qoldirishga harakat qilaman inshaalloh. Mavzuni yaxshilab o'rganib olinglar, qonun qoidasini yozib olinglar. Mavzu qiziq mavzu bo'lsa kerak, deb o'ylayman. Okay, here we go. Okay, past perfect. Past perfect o'zi qanaqa zamon? Past perfect bu ingliz tilida juda ham bir specific hollarda, ya'ni ma'lum birgina hollarda qo'llaniladigan zamon. Buni ingliz tilida og'zaki nutqida har doim ham qo'llay vermaymiz. Sizlar bilan o'zi mana sizlarga o'zi umumiy tushuncha berganimda aytgan edim, uchta mana zamonimiz bor. Bittasi past o'tgan zamondan hozirgi zamonga qarab kelamizda, past present va future. Past mana o'tgan zamonni tasvirlash uchun pastdan foydalanamiz, present hozirgi zamonni tasvirlash uchun presentdan foydalanamiz, future kelasi zamonni tasvirlash uchun futuredan foydalanamiz. Uni biz yana yaxshiroq o'rganish uchun gapimizni yana yaxshiroq tinroq chiqarish uchun biz bu zamonlarga present perfect present continuous zamonni qo'shdik. Ya'ni hozirgi davomiy zamonni, ya'ni og'zaki nutqda hozirgi davomiy zamon ham ko'p qo'llaniladi. Undan tashqari biz present continuousga future ma'nosini ham qo'shdik. Ya'ni decision making qilayotganimizda, ya'ni biron bir biz qaror qabul qilayotganimizda, qaror bizga qattan yo'q joydan kelib qoldimi yoki biz uni azaldan mo'ljallab kelumidi, shuni aniqlash uchun biz present continuous future ma'nosini ham o'rgandik. Undan tashqari biz planlarimizni to'g'risida gapirish uchun to be going to dan foydalandik. Undan tashqari past simple'imizni bizda o'tgan zamonda ma'lum bir narsalarga aniqlik kiritish uchun biz present perfect dan foydalandik. Present perfect bizda natija asosida gapirishni bizga o'rgatdi, to'g'rimi? Present perfectni nomada ko'rmaganlar bo'lsa, mana video obizatsiyani ko'ringlar, chotga chiqqan video. Endi past perfectga keladigan bo'lsak, hozir bundan oldin aytib o'tgan zamonlari present continuous, present simple, past simple, present perfect, future simple. Bular hammasi ingliz tilida qo'llaniladi, ya'ni og'zaki nutqda bundan ko'p bularni ko'p ishlatasizlar. Endi past perfect qachon qo'llaymiz? Past perfect bizga o'tgan zamonda biron bir narsa hodisa bo'lishidan oldin bo'lgan hodisani tasvirlash uchun biz past perfectdan foydalanamiz. Bu nima degani? Kelinglar sizlarga bitta misol qilib beraylik. Oldingi yil men o'rtoqlarim bilan tog'ga chiqdim. Biz 12-15 kishi edi. Maza qildi. U yerda dacha katta edi. Dacha katta basseyn bor edi. Biz dachaga borganimizda men basseyn oldayotgandimda basseynga barmog'imni tiqdim. Qarasam basseynning suvi iliq ekan. Keyin men o'sha dachamizga arenda bergan olib ketdim. Voy, nega buni suvi iliq desam? Basseynni o'sha dachamizga arendaga bergan odam aytdiki, "Men sizlar kelishingizdan oldin men suv basseynga suv to'ldirib qo'yuvdim" deb menga aytdi. G'alatiroq misol bo'ldi, bu maqsadi tushundinglar. Yeah, whatever. Ya'ni gapimni o'zi umumiy holatda
pas simple gapiraman. O'tgan zamonda hikoyalarni mundoq tasvirlab ketaman. Hikoyalar menda ketma-ketlik bo'yicha ketadi, ya'ni bitta voqea bo'ldi, keyingisi bo'ldi, keyingisi bo'ldi, keyingisi bo'ldi, keyingisi bo'ldi-da. Mana men voqeaga kelgandim. Men aytdim, nega suv ilu desam, u odam menga aytdiki, sallamani, Mamatda keldilaringni, sallamashda kelishlaringdan oldin men biror ish qilib qo'yuvdim, deb menga o'tgan zamonni gapiryapti. Ya'ni o'tgan zamonda biror bir hodisa bo'lishidan oldingi zamonni gapirishdan biz past perfectdan foydalanamiz. Tushunarli bo'lgandir. Past perfect videoni boshida aytib o'tganimdek, bizga ma'lum bir hodisalarni o'sha ma'lum bir ma'lumot berayotgandagina ishlatiladi. Ya'ni nuqta bu bizga nuqta deyilib bizda umumiy mana bunda chizuv bor. O'sha chizuvda biz misol uchun o'tgan zamonni gapiramiz. O'tgan zamon bizda mana manba hodis, mana manba periodni gapiryapti-da. O'sha periodda biror bir qismidan oldin bo'lib o'tgan narsa uchun biz past perfectdan foydalanamiz. Endi bu narsani formulasiga keladigan bo'lsak. Past perfect yasalish formulasi juda ham oddiy. Вообще oddiy. Subject subjektimizni qanaqalik umuman qaramaymiz, любой subjektga o'radi. Subjektdan keyin biz обязательно had qo'yamiz. Ya'ni present perfectda biz have dan foydalanmoqdik, endi pastida mana ko'rasizlar, present perfectda have bo'yotdi-da. Perfectlik perfect perfectligicha qovatdi. Lekin buni present deb biz have dan foydalanmoqdik, endi pastida biz o'sha have bo'zini o'tgan zamonga o'zgartiramiz. Ya'ni had bo'yotdi. Ajratmay chuqur kirishmay. Subject had plus verb 3. Chunki bizda present perfectimizda ham verb 3 bo'ladi, ya'ni fe'llarimizdan notori fe'llarimizdan uchinchi shakli bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. Va u yog'i gapni qolgan qismi. Tushunarli, juda ham oddiy formula. Bu narsadan negativ yasash, negativ yasashga formula kerak emas, oddiy hadiga not qo'shimchasini qo'shasizlar. Qo'shinda to'g'ri hadni gapni boshiga chiqaramiz. Voilà, formulamiz tayyor. Daje subjektlar uchun o'zgartirish ham kerak emas, ana had yoki yana bunday narsalar o'ylab topish kerak emas. Had hamma subjekt uchun. U yog'i bitta eng asosiy narsasi, mana o'tgan zamondagi irregular verblarni formasini past participle uchun yodlab olishlik kerak. Chunki ko'pchilik bolalar zamonda xato qilmaydiki, fe'llarda xato qilganchalik. Ya'ni zamonni to'g'ri ishlatadi, lekin fe'llardan o'tgan zamonni bilmaganlik hisobiga umumiy zamon xato bo'lib ketadi. O'shaning uchun shu narsani obязательно yodlaylik. Endi past perfectni bitta misol qilaylik. Deylik, men uyimda party uyushtirdim, ya'ni uyimda disco la bo'ldi-da. Bitta o'rtog'im kelmadi. Men ko'chada ketayotdim, shu oxayinimni ko'rib qoldim. Men o'rtog'imga aytmayman. Why didn't you come to my party? Ya'ni nega sen meni partiyamga kelmading? Men bu narsani past simple gapiryapman, chunki partiyam o'sha ma'lum bir vaqtda bo'lib o'tdi. Deylik, u tam 3 kun oldin bo'lib o'tdi, u odamdan so'rayman. Yo'q, bola menga aytdi. Men hech kim chaqirmagan joyga qattiq boraman deb. U bola menga aytadi, because no one had invited me. Ya'ni hech kim meni chaqirmadi. Nega bu yerda had invited bo'ldi? Chunki partiyim mana 3 kun oldin bo'yotdi. Mana hozir men u bilan gaplashmayman. 3 kun oldin mana partiyim bo'yotdi. Mana mash partiyim bo'lishidan oldin uni hech kim taklif qilmadi. Uni agar mana men payt bu kimdir taklif qilganda, u mamtga kelib, partiyimga kelgan bo'lardi, lekin bu payt kelmadi chunki undan oldin uni hech kim taklif qilmadi. Ima unga aytaman, "Wow, I thought my brother had called you." Ya'ni "Why man mani ukam senga telefon qildi deb o'yladim." Nega bunaqa gap bo'yapti? Chunki o'tgan zamonda o'sha partiyimizni bo'lishidan oldin mani ukam senga telefon qildi deb o'yladim deb gapni aytaman. Lekin chizib yuboraman. Bu yerda endi qaraylik. Nega gap faqatgina past simple'da ketmayapti? Chunki biz o'tgan zamonda biron bir voqeani mana asos qilib olduk-da. Asosi nima bo'ldi? U odamni meni partiyamga kelolmagani bo'ldi. O'sha partiyamga kelolmading, sababi nima bo'ldi? Chunki o'sha partiyaga kelishdan oldin hech kim meni chaqirmadi, kelmayotganman. Partiya boshlanishidan oldin men ukam senga telefon qildi deb o'ylanman, lekin ukam senga telefon qilmadi, bla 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 deb gaplashyapman. Tushunarli? Past perfect o'tgan zamonda bo'lib o'tgan hodisadan oldingi zamonni bizga tasvirlab beradi. Bundan tashqari, yana mana misollarni ham ko'ringlar, sizlarga tushunarliroq bo'lishi uchun.
Okay, shu o'rinda bizda past perfect bilan keladigan ba'zigina keywordlarimiz bor. Keyword degani keyword to'g'risidagi oldin ham aytib o'tgan edim. Keyword degani bu so'zlar kelsa, bu zamonimizda aynan past perfect bo'lib qoladi degani emas. Bu so'zlar bizga prosta past simple bilan past perfectni bog'liqligini bildiradigan so'zlar. Bu qanaqa so'zlar? Voilà. Bularning bitta-ikkitasini misol qilaylik. Masalan, mana before olaylik. She met him before the party. Ya'ni qiz bola o'g'il bolani partiyadan oldin ko'rdi. Oldin ko'ruvdi bo'ldi. Bu yerda hol sharoit qanaqa bo'ldi? Partiya bizda allaqachon o't bo'lgan, o'sha partiya o'tishidan oldin, o'sha partiya bo'lishidan oldin qiz bolani ko'rib bo'lgan edi. Yoki when I came to airport, the plane had already left. Ya'ni men aeroportga kelganimda, men sizlarga aytib beraman. Voy, samolyotdan qolib ketdingmi deyishyapti. Do'stlar, men ham qolib ketdim. Nima endi deydilar, men aytaman. Men aeroportga borganimda, men sizlarga juda o'tgan zamonni aytib beraman. Men juda borsam, men borib qarasam, samolyot yo'q edi. Hansam, samolyot san kelishingdan oldin juda uchib ketib bo'ldi, deb aytyapti. Bu yerda men hozir when'dan foydalanaman, nimaning hisobiga? Past bilan perfectni mundoq anaqa beraman, nima deydi? O'rtasida mundoq most yasab beraman-da, mana bir-biriga bog'liqlik yaratib berish uchun prosta qo'shimcha sifatidagina bu so'zlardan foydalanasizlar. Bularga yana mana misollarni ko'rsanglar bo'ladi. Okay, zamonni yaxshi tushungan bo'lsangiz, endi sizlarga bitta test beraman. Past simple-mi yoki past perfect-mi shu narsaga e'tibor berib test ishlanglar. Testga javoblarni ko'rsataman. Agar umuman tushunmagan bo'lsangiz, kommentariyada bemalol savol bersangiz bo'ladi. Endi testimizni javoblarni ko'rib chiqamiz. Okay, o'rtalar. Past perfect shu edi. Past perfect umuman qiyin zamon emas. Past perfectda eng qiyin tomoni shundaki, boy aytib o'tganimdek, past participle so'zlarini yodlash, ya'ni o'tgan zamonning shu noto'g'ri fe'llarini yodlab ishlata olish va joyini bilish. Ya'ni zamon o'z qiyin emas, prosta joyini bilib ishlatib ketishlik kerak. Og'zaki nutqda juda ko'p qo'llanilavermaydi. Agar ingliz tilini nima deydi, grammatika uchun test ishlash uchun o'rganayotgan bo'lsangiz, bu narsani bilib qo'yinglar. Lekin og'zaki nutq uchun desanglar, bu narsaga juda chuqur kirishinglar maslahat berilmaydi. Tushunmasdan, ya'ni prosta tagani o'zingiz uchun ishlatib yuradigan bo'lsangiz, agar конечно yaxshi bilmoqchi bo'lsangiz, cho'tkiga o'rganaveringlar, bu narsani o'rganish kerak. Prosta ani o'zingizlarni qiynab, ingliz tilini yomon ko'radigan bo'lib qoladigan bo'lsangiz, o'sha bu narsani unda tashlab qo'yganingizlar ma'qulroq deb o'ylayman. O'rtoqlar, video shu yerda, keyingi video xohlasangiz keyingi yaxshami chiqadi inshaalloh. Tushunmagan joylar bo'lsa, bemalol kommentariyada so'rasangiz bo'ladi. Video qolmasin, iltimos like bilan poddershka qilinglar. Savollaringiz bo'lsa, bemalol beraveringlar. Bundan tashqari eslatib o'tamiz, bizlarning onlayn shkolamiz bor. Ingliz tiliga qiziqqan, nimaki savollaringiz bo'lsa, o'qituvchilarimiz sizlarga javob bersadi. Sizlar tayyor kurs sotib olsangiz bo'ladi, tayyor guruhlarda qatnashsangiz bo'ladi, individual dars beramiz yoki jo bo'lmasa bitta dona dars olsangiz bo'ladi. Masalan, 3-4 ta savollaringiz yig'ilib qoldi, hammasini yozib olib bitta dona 1 soatlik dars olib, o'shani o'zigagina aplata qilib, o'qituvchidan narsalarni so'rab olsangiz bo'ladi. Unga ham xohlasa yordam beramiz. Bundan tashqari, elementary bo'yicha intensiv guruhim yaqinda tugadi. O'shani video tafsilotlari bor. Ularni ham olsangiz bo'ladi. Uning uchun biz bilan Telegramda manba adres bo'yicha bog'lansangiz bo'ladi. Savollaringiz bo'lsa, bemalol beraveringlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, ingliz tilini o'rganishdan charchamanglar. Keep moving and leap forward.